Terminator 3 yoki Transformerlar? Terminator. Terminator yoki Thor Ragnarok? Yo, Terminator. Terminator yoki Adolat ligasi? Yana Terminator. Terminator yoki Qochish rejasi, Silvestr? Voy, endi bu U yerda tandem bo'lgan. Tandem Anaqa bo'lgan. birlar. Bittasida qolaveraylik. Xo'p, Terminatorda qoldi. Terminatorda qoldi. Terminator yoki Uddaburon bolalar? Uddaburon bolalari. Endi bunga ham odam qo'ldan bergim kelmayapti. Mayli, shu Terminatorda qoldik. Terminator yoki Bajrangi og'a? Bajrangi og'a, yo'q, Terminator. Xo'p, Terminator va men yaxshi ko'rgan filmlarimdan Jannat. Endi Jannatga qoldik. Jannat. Qo'shildim fikringizga. Jannat yoki Gabbarning qaytishi? O, Jannat. Gabbari qaytishi ham yaxshi, endi Jannat, Jannat. Xo'p, Jannat yoki Sulton, hind filmi ekan. Ha, endi Salmon Xonmidi? Shunaqa bo'lishi kerak. Salmon Xon edi. Salmon Xonga qaytdik. Sulton yoki Muqaddas zamin? Muqaddas zamin. Muqaddas zamin, Asoschi. Ha. Asoschi, esladingizmi? Esladim. U gap, u ko'p aylanadi Instagramda gapirgan joylari. Основатель o'sha qoldimi? O'sha qoldi. Asoschi, mana endi qiyinlashtiramiz. Asoschi yoki Vassabi? Vassabi. Reno. Reno, Jan Renoga tan beraman, chunki bu aktyor ko'zi o'ynaydi. Да. Ko'zi beradi, ko'z xarakterda bu yerda. Demak, Vassabi. Vassabi. Vassabi, undan ham qiyinlashyapti. Vassabi yoki Leon? Leon. Nechalar Renoni bir xil. Leon, Leonni qayta ishladim, sekin Leonga ovoz beraman. Yaxshi, xafa bo'lmas, ikkalasidan. Ha. Leon yoki Sher yurak? Sher yurakni Mel Gibson, Mel Gibson dahshat. Afzal aka, xafa bo'lmang. Billa anaqa. Afzal akam, hoji, san Mel Gibsonga ovoz bermadigansiz, o'ziz ham berdingiz. Man unga yarim sog'lig'imni ketkazganman. Sher yurak. Sher yurak filmlar bo'yicha g'olibimiz bo'ldi.